Mana hozir bizlar Samarqand viloyati Oqdaryo tumaniga yetib keldik. Bizlarni kutib olishgan mana akalarimiz, amakalarimiz chiqqan ekan. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Yaxshimisiz? Omonmisiz? Rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Xudo xohlasa mana yo'lni boshlaysiz. Rustamjon akamizning xonadonlariga yo'lni olamiz. Tantanali ravishda mashinamizni topshiramiz, xudo xohlasa. Marhamat, yo'lni davom etamiz. Keldik, mana yetib keldik, mana odamlarni qaranglar, shuncha odam bizni intizorlik bilan ajoyib kayfiyatda kutyapti. Xudo xohlasa hozir ajoyib qilib biz ham tantanali ravishda topshiramiz sizlar. Assalomu alaykum Shahri Azim Samarqand. Assalomu alaykum Oqdaryo tumani. Polat Darxon mahallasi. Salomatmisizlar sizlar? Charchamayapsizlarmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Ko'p kutirib qo'ymadikmi? Sizlarni mana shunaqa ajoyib kayfiyatda juda ham bag'oyatda xursandmiz. Mana kirib kelayotgan Ro'za Ramazon oyi, ayniqsa bugun mana ayollarimiz, opa-singillarimiz hammalarini bayram bilan chin yurakdan Bahodir Bura jamoasi nomidan tabriklab qo'yamiz sizlarni. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Rustamjon akamiz Bahodir Bura YouTube kanalidan Koreyada ishlab chiqarilgan Kabesh avtomobilini yutib oldilar, tabriklab qo'yamiz. Mana hozir Rustamjon akamizni onalarini davraga taklif qilamiz. Onajon, assalomu alaykum. Yana bir bor. Salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Xursandmisiz? Xursandman. Biz ham xursandmiz. Mana mahalla hamma xursand. Xudo xolasa hozir avtomobilimiz hujjatlarini birma-bir onajonimizga taqdim qilamiz. Mana bu avtomobilimizning oldi-sotdi hujjatlari. Mana bu texnik pasporti. Mana bu kaliti. Tabriklab qo'yamiz chin qalbdan. Xudo xolasa yaxshi kunlarga, to'ylarga muborak bo'lsin mashinalar. Bu qo'shaloq bayramda qarang, Rustamjon akamiz bir yaxshi niyat qilib turib 8 mart kuni onajonga hamma gul tabriklayotgan paytda mana shuni ajoyib avtomobilni sizga tabriklayaptilar.
Doğlasa yaxshi kunlarga, to'ylarga bilingizda nasib bo'lsa. Mana endi onajonimizga bir so'z navbatini beramiz. Onajonimiz chiroyli qilib tabriklab qo'yamiz. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlarim, qishloqdoshlarim, dugonalarim. Mana shu mana xursandchilik kunimga o'g'limga bo'lganlar uchun rahmat. O'g'limga katta rahmat. Allohim qo'llab-quvvatlab yurgan bo'lsa ilohim. Bundan ziyodasiga nima qilsin? Sizlarga rahmat. Bahodir brand kompaniyasiga rahmat. Ilohim mana shunday bolalarni niyatiga yetkazgan sizlarga topganlaringiz qilib ziyoda bo'lsin. Hammalaringizga rahmat. Alloh qo'llab quvvatlab yursin. Qolgan niyatlaringiz ham yetsin o'g'lim ishqilib. Rahmat. Rahmat onajon, sizga ham joni sog' bo'lsin. Xudo xolasa, Fatima onamiz. Xursandmiz juda ham. Onajon, nomingizga to'liq rasmiylashtirib oldingizmi? Nomingizga o'tdimi? Xudo xolasa endi Rustamjon akamiz kelsa bemalol mashinani oldiga o'tirib, nevaralarni to'ldirib, qo'ni-qo'shnilar bilan maza qilib qishloqlarda aylanib, sanatoriyalarga borib, xudo xolasa dam olib yurasiz, nasib bo'lsa. Mana endi Rustamjon akamizni tog'alari kelgan ekan, tog'alariga beramiz so'z navbatini. Marhamat. Bobolariga. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, mehmonlar. Asosi nima kompaniyasiga? Bahodirlar jamoasiga. Bahodirlar jamoasiga. Rahmat. Mana bugun jiyanimizni dimoq sog'lik kuniga qatnashyapmiz. Mana jiyanim Fatima, tabriklayman aylay. Haymi? Ilohimgina baxtli bo'linglar. Shu mashinani tayda shamol o'tib yursin. Albatta. Ilohim Rustam jonimni mana amalni ushaldi. Niyatlari amalga oshdilar. Bundan buyog'i yaxshi kunlarni ko'rib, qo'sha qarib shu mashinalarni deb yuringlar. Aynanay. Endi men qaldirib qo'yamanda duo cho'ligida. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Mana shu uchta baland deb turib hayotingni nimangni shu balalaringa berding aynalay. Turmushga chiqmading. Shu balalaring deb bag'ringni berib o'rib o'stirding. Ilohim bundan buyog'i dimoq sog'liq martabang ulug' bo'lsin aynalay. Rahmat senga. Sizlarga ming rahmat aynalay. Sog' bo'linglar. Rahmat buvajon, sizga ham umringiz uzoq bo'lsin. Yuzlar bilan yuzlashavering. Hoji buva, hoji momo buyursizlar hammalaringiz. Xudo xolasa mana bu videomiz xudo xolasa kechqurun ijtimoiy tarmoqlarga chiqadi. Bizlarda o'sha musofir deb turgan aka-ukalarimiz, do'st birodarlarimiz, mana shunday havas bilan, yaxshi niyat bilan yurgan akalarimiz hammalariga mushanishin shunaqa ajoyib mashinalar nasib qilsin. Yana bir bor tabriklab qo'yamiz. Rahmat. Rahmat. Ha, mashinaga mashina choponni almashtiramiz biz. Bu chopon umrbod esdalik aylanadi. Albatta, albatta. Rahmat. Voy, jonlar sog' bo'lsin. Kattakon rahmat. Mana qalpoqlari ham bor ekan. Rahmat. Ey rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Kattakon rahmat. Kelin bilan qo'sha qari, baxtli bo'l, juvonli bo'ynalay. To'yda ham shaka o'tkazsa bo'lar ekan. Bo'ladi. Bu restoranga ham uncha odam kelmaydi. To'ylarga aytamiz, kelasiz. Xudo xolasa inshaalloh nasib bo'lsa. Rahmat, rahmat, rahmat. Kattakon rahmat. Yerlaring baxtli bo'lsin. Shu mashina ulashib yuraveringlar aynalay. Xudo xolasa. Va albatta aytsiz. Keling asalom. Mana bitta sheri bor ekan Rustamjon akaga. Ayting. Onajonim, mehribonim, ayyomingiz muborak. Sizga bo'lsin dunyodagi jamiki izgi tilak. Vaqtimizga bosh bo'lingsiz, ko'z yosh to'kmang asta. Poyingizga bo'lsa hozir onajon butun dunyo. Omar saqla onamni Alloh, o'zing bergan har nida panoh, ayinmagin bizlar devo, kulib yursa onajonimiz. Ey yaxshi. Xudo xolasa katta qizlar bo'lsin hammalari. Unstaga yaxshi kunlarda nasib bo'lsin Rustamjon akamiz. Keling, keling onajon. Mana Fatima onamizning zohralari ekan, marhamat. Assalomu alaykum aziz qishloqdoshlar, aziz mehmonlar. Mana bugun Rustamjonimiz bizga katta sovg'a qildi.
Xudo ishlariga kishoish bersin. Mana Fotma shuncha azoblayib tortgan nimalari, mehnatlari zoyi ketmadi. Bundan keyin ham topgani yaxshi kunlarga, to'y marakalarga buyursin. Ballarni boshiga sog' salomat yursin. Hammamiz boshiga sog' salomat yursin. Hamisha kelin bilan qo'sha qarib ballarni boshiga yaxshi kunlarga xizmat qilsin moshinlar. Hammani to'y marakalarga xizmat qilsin. Xush kelibsiz hammalaring. Rahmat. Rahmat onajon, sizga ham umr uzoq bo'lsin. Xojona bo'lavering. Mana Rustamjon akamizni ammalariga beramiz. Amma keldi, hamma keldi. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Mana jiyanimni bugungi mana shu mashina topshirish ayyomi bo'lyapti jiyanimga. Rahmat, sizlar kompaniyaga ham juda ham katta rahmat. Mana shunaqa mashinalar aytganingizdek, qishlog'imizga ko'paysin. Juda ham xursand bo'ldik, to'lqinlanib ketyapmiz. Loyim bu mashina yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Fotma kelin, bundan ziyodiga loyiq. Baraka toping, mana ballarni huzurini ko'ring. Salomat bo'ling loyim. Mayli. Rahmat sizlarga. Rahmat onajon, rahmat. Hammalaringizga mashina muborak bo'lsin, taylardan shamol o'tib tursin. Chin qalbdan tabriklab qolamiz. Xudo xolasa yaxshi kunlarga minizlar, to'ylarga minizlar nasib bo'lsa. Mana shunday qilib turib bizni kuzatib turgan ijtimoiy tarmoq orqali aka-ukalarimiz yaxshi niyatda orzu qilib mana shunday avtomobillarimizni yutamiz deb birin-ketin orzu qilib turgan akalarimizni har bittalarini xonadoniga shunaqa ajoyib avtomobillar nasib qilsin. Bu Kia Kavish, Koreyada ishlab chiqarilgan, Yujni Koreyada. Juda ham ajoyib avtomobil, xudo xolasa haydaydigan odamga aytasiz, ehtiyotgina bo'l, gazni bosganda uchadi lekin. Mazza qilib turib, xudo xolasa o'ta komfortli mashina. Yaxshi kunlarga nasib qilsin. Chin qalbdan tabriklaymiz. Endi azlab zarda ozgina vaqtimiz tig'iz, xudo xolasa keyingi keyingi mashinamizni ham topshirishimiz kerak. O'zbekistonlar, bir piyola choy, boshqa qo'sh yo'q. Choyni ichamiz. Choyni ichamiz. Rahmat. O'shaning uchun bir chiroyli qilib davra qilib turib, bir o'yin kulgi qilib onajonlarimizda hammalarimiz davraga taklif qilamiz. Bir chiroyli bitta qo'shib qo'yib, xursandchiligimizni davom ettiramiz azizlar. Bir piyola choy ichib ketamiz. Shukrlarga. To'ylar bo'lsa chaqiravering. Bahodir jiyaniga salom ayting. Albatta chaqiramiz. Ishqim sog' bo'lsin. Ayting. Yoshlarni niyatingiz kuzagi sog' bo'lsin, Bahodir akamiz. Topqanlari yo'qdan ziyoda qilsin. Topqanlari oltin bo'lsin. Alloh ishqim shoish berib yursin. Rahmat. Sizlar ham bayramni chiroyli kayfiyatda o'tkazdinglar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Mayli bobo. Omon bo'ling. Xo'p.
Bana azla bizler. Kabiş avtomobilini acayip keyfiyette. Ama boğalar bilen hammamız topşırıp olduk. Bana şimdi yolga çıkalımız. Centra avtomobilimizi uz yigasıya boru veriyoruz. Kıda olası. Bizler kızat işte devam ediyoruz da. Salamat bilizlik. Salam olsun. Şükür. Rahmat. Salamat bilizlik. Salamat bilizlik. Salamat bilizlik. Salamat bilizlik. Rahmat. Biz o tomondan kelaveramiz. Rahmat, salomat bo'lasiz sizlar ham. Ay Alloh, zinga shukr. Amirjon.